Qani Pirodoz aka oling. Yo mana bular boshlasin. Yo mana bu boshlasin. Yo siz boshlaysiz, boshlang. Dasturxonni kattalar boshlaydi. Keling amaki boshlab bering. Hozir, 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 hozir. 1 minut 6 sekund. Bu hali beri kelmaydi bu. Lekin archasi kichkina ekan. Mani uyimda shunaqangi archa qo'ydim. Balandligi nesvandan 3 ta keladi. Bir kun samolyot uchayotib, archamni uchiga ko'tini qirib olibdi. Mana yoqqa qirilgan. Yomon Pirodoz sizni aldaysiz. Yo amaki orqa yonyapti. Ey indama. Серьезно. Ya assalomu alaykum sheplarim, sheplarni sheplari o'z davrini Lagancha keldi. Mani musulchikni kim chaqirdi bu yoqqa? To'ray qol musulkanga, balo bormi bu yoqqa? A. Sen nima deyapsan? A, buni musurkasiga Shohruxxon bordi, Munisa bordi, Diyora ham bordi buni musurkasiga. Xudoga shukur. Ya amaki вообще yonyapti, bu tutayapti. Ah. Jim tur o'chadi o'zi. Серьезно. Ya amaki, ya keling ey, boshlang ey, siz ham ezvordingiz ey. 1 minut. Bu kelmaydi bu. 6 sekund. Gapirma jim! O'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Yoningda kim? Ha, Pirodoz jim. Bu kim edi endi? A bu Ummonku amaki. Loyihaga o'xshaydi-ku bu ummon deysan. Ummonni kserokopiyasida bu. Akalar uzru, men sizlarni hammanglarni tanib turibman-da, lekin hali burchakdagi kim tanimayapman-da. Серьезно kim bu? Assalomu alaykum. A bu Munisa itargan-ku. Amaki to'rtingiz hozir ko'rpachani kuydiradi, mashinasini itargan deyapman. Jim tur patsan. Men shunaqaman. Kimdir zo'r bo'lib ketsa ko'ra olmayman. Shunga orqam tutab yonadi. Ishonmaysizmi? Ishonmaysiz. Hozir ben telefon qilay. Alo Munisa, qandaysan? Men mani mashinangni itargan bo'laman. Ya qara, sani itarganmidim mashinangni? Qaysi ko'rdan shunga itartirdim mashinani bilmayman. Yo, rosti itargan. Aynan o'lgirib ketay. Yana itaraman mashinangni. Ko'rdingizmi? Unga suv sepinglar hozir yonadi bo'lki, uy-puyini yondiradi hozir. Ana bo'l. Iye, mehmonlar qani? Amaki серьезно, odam podam emas ekansiz. Hamma sizni kutib-kutib ketvordi. A mayli, tur, o'zimiz boshlaymiz. 1 minut. Meni ini minut. Yangi yil ham o'tdi ketdi buni 1 minuti bilan. Yangi yil